Barchaga assalomu alaykum do'stlar. Ek O'zbekiston va Jibegoms kanaliga xush kelibsizlar do'stlar. Bugun bir qisqachagina ma'lumot berib o'tmoqchi edim. Mana bu yangi svejiy go'ng. O'zimizning oldidan chiqqan 2 oylik, 1,5 oylik yuvib berganmiz buni. Bu mana tayyor bo'lgan begomiz. Bu yerda chuvalchangni ajratganimiz yo'q. Bu yerda chuvalchang bor. Endi ustiga u dabavka qilib kelyapmiz, yo'qdan go'ng tashlab kelyapmiz. Xo'sh. Biz doim begomiz olib borib, chuvalchang olib borib bersa, bilasizlar, o'zimizni firmaning korobkalarida olib borib beramiz. Logotiplarimiz, telefon nomerlarimiz, dannelarimiz tushirilgan. I maslahat beramiz, o'sha go'ngni ustiga poxol tashlashdan oldin ham yoki nimadir yopishdan oldin shu korobkalarda yirtib-yirtib bo'lib-bo'lib ustiga tashlab yuboringlar, deymiz. Mana bu yangi go'ng. Mana ko'ryapsizlar, chuvalchang zichligi mana juda zo'r ko'payib, juda zo'r ketgan. Bu korobkani mana kecha tashladik kartonda. Hali bo'lgan yo'q. Mana buni bir 3 kun, 4 kun oldin tashlab qo'yganmiz. Hozir ko'rasizlar, chuvalchang qanchalik kartonlarda qog'ozni yaxshi ko'rishini. Mana buni tagini qaranglar. Yonidagi bir xil tashlangan joy mana. Mana ko'ryapsizlarmi? Nimaga biz o'sha sizlarga ayta turganda mana уже ishni so'rishni boshlaganman. Mana teparoqdan olib, mana bu yoq oddiy go'ng, bu yoq mana ustini уже go'miz qilib bo'lgan. Mana chuvalchangni. Go'ng qop mana, go'ng qop. Kartonga o'tib ketishgan. Mana. Mana zichlik. Shuning uchun biz harakat qilamiz. Iloji boricha shu bu avtobusda turgan uchun iloji boricha kartonni berib kelishga o'zimiz korobkalarda birinchi chuvalchang o'rnashib ko'payib turganda juda zo'r edi uni. Bitta suv sep ko'rganingizdan keyin ivib-ivib ketgandan keyin bo'ldi. Yemasa spetsialni shu birorta bochkaga solib turib, ivitib turib, ustiga tashlab keyin suv sep qo'ysangiz ham ivishi osonroq bo'ladi, shu uvib ketishi deydi-yu. Shunaqa. Shu kichkinagina bir ma'lumot sizlarga berib o'tib ketdim. Agar kartonlaring bo'lsa, ustini poxoldan oldin lutch shunaqa qog'ozlarni, kartonlarni yopib qo'yinglar. Вообще zo'r ko'payadi. Bu ma'lumotni bizgacha ham ko'pchilik aytgan. Prosta hozir spetsialni mana shu joyga kecha kuni xayol kelib qoldim, bir ikkitasiga ko'rsataman deb. O'ylab qo'ygandim, shu korobkalarimda tashlab qo'ydim. Mana. Mana buni ham ko'ramiz, xudo xolasa mana. Bundoq uzunasiga qo'yib qo'yay. Bir 3 kun, 4 kundan keyin buni tagida ham ko'rasizlar. Mana tagi oddiy go'y. Yana bir video qilib chiqarib qo'yamiz. Qisqacharoq video qilib YouTube'ga.